Hayotda eng shirini meva bergan daraxt ekan. Eng shirini meva bermagani ham katta bo'lib soya bergan. Daraxt bo'lib soya bermaslikdan asrasin. Daraxt bo'lib meva bermaslikdan Alloh asrasin. Bola chaqaring bor. Navaralaringni etaklaring to'lg'azib o'tirgan iloyim. Mana uchastkalardan kattasi ham qurib, ona mana uchastkada yashayapsan-a, shuningdek yashaylik, kim mana katta uchastkaga deb boring tutib olib chiqaman desam, olmasam. Rahat ko'ringlar iloyim. Hech qachon o'zingizga muhtoj qilmasin, Alloh buyur. Hech qachon o'zingizga muhtoj qilmasin, zot qilmasin, qul qilmasin, ikki dunyo saodatini bersin. Hech qachon nazardan qo'ymasin, nafsimizga xotin nazarimizni to'qisin. Qancha bosilib nari bo'lsak, shuncha berib bo'lar ekan. Allohim o'zini rizqini berib qilsin. Biz kamtarlikdan, sabrlikdan qolmaylik. Allohim afiyat bersin. Afiyat bersin, afiyat bersin. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi d-din wa d-dunya wal akhirah. Rabbana taqabbal minna innaka antas-samiul 'alim. Dovrida erkinlik ko'ryapmiz. Mana shu prezidentni dovrida rizqimizni chochib yubordi Alloh. Ulug' bo'lsin. Xalqimiz ham dasturxoni. Ko'l bo'lsin. Amin. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Mana shu odam kartovni mazza qildi Halimon opamning xonadonlarida. Bugun halim bo'ldi, mazza qildi. Alloh rozi bo'lsin. Opasiga rahmat. Sog' bo'linglar. Borib vaqt ko'rdilaringmi? Uni oshib boqdi. Haqiqiy savol Marlonga olib ketasan, Marlonga. Bollarga. O'tirmoqchimiz. O'sha ochib yubordi. Yomon yig'lamayapti. Siz qo'yasiz.